TY 320. Garaj nomeri 079. Bu полный от и до ГД Nisholari uchta, nisho ham, GT ham, коробка полный сборка bo'lgan, разбор сборка bo'lgan, arта поворотный, бортовой, поворотный mexanizm ham полный yangi bo'lgan, oldinroq bo'lgan. Endi nasib biza bugun запуск bo'ladi, запуск ni ham qo'yamiz. Поворот бортовой ham yangi bo'lgan bu tomoni. Bu tomoni ham yangi bo'lgan. Motorga teginmadik. Nasib bo'lsa, запуск qilamiz. Moylar, suvlar solingan.